Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Ravshan Behoniyaz. Menda ko'pchilik so'raydi, Ravshan aka, nimaga siz treninglar o'tkazmaydigan bo'ldingiz? Ilgari ko'pchilik odamlar bilan mana ishlardingiz. Hozir mana treninglar, klublar, qanaqadir marafonlar juda ham rivojlangan deb savol berishadi. Shu savolga hozir men javob beraman. Nimaga degan savol tug'ilyapti. Chunki odamni zal o'zgartirmaydi. Odamni suhbat o'zgartiradi. Trening shovqin, suhbat tinchlik va o'zgarish faqat tinchlikda tug'iladi. Kimgadir katta zal kerak. Odam ko'p bo'lsa, pul ko'p keladi. Mazza qiladi. Menga odamning o'zi yetadi. Inson bilan o'tirib, gaplashib, suhbatlashib, uni mo'ballarini o'rganib, unga yordam berishni xohlayman. Men oxirgi 10-15 yilda odamlar bilan ishlagan paytda shu treninglarda qatnashgan, kurslarda qatnashgan odamlar bilan gaplashganda, suhbat olib borganda ular ko'plar aytadi, bilim bor, lekin o'zgarish yo'q. Nimaga degan savol tug'ilyapti-da. Mana qaranglar do'stlar. Men masalan chempion bo'lmoqchiman. Men har doim shunday gapiram. Maradona keldi yoki Ronaldo, Messi, eng zo'r futbolistlar keladi-da, Paxtakorga, Bunyodkorga va bizga har xil fintlarni ko'rsatadi, o'rgatishni boshlaydi. Biz ko'ramiz, bitta-ikkita narsani balki eslab qolamiz. Uyga boramizda, uyda shuni takrorlaymiz. O'xshadimi, o'xshamadimi biz bilmaymiz. Bizga trener bo'lsa, o'shanda aytadi, "To'g'ri qilyapsan, takrorlagin" deb bizni o'rgatib borar edi. Bizni xatolarimizni ko'rardi. Xuddi shunga o'xshab treningda ham shunaqa. Biznes bu sport deymiz. Treningda ham o'tiramizda, eshitamiz, tushunamiz, anglaymiz, yozamiz. Uyga borgandan keyin buni qilmoqchi bo'lsak, o'xshaydi, o'xshamaydi. Qanaqadir 5-10% o'xshashi mumkin. Shuning uchun individual ishlagan boshqa. Individual ishlaganda odam bilan suhbatlashasiz, muammosini o'rganasiz. Yana bitta misol. Mana oddiy oilada ham olinglar. Mana hozir oila a'zolari pishiriq qilishyapti-da. Mana elementar, mana qaranglar. Mana bu narsani qilgandaki, bu maqtanish emas, mana qaranglar. Chiroylimi? Mana shu narsani qilgan odam qanaqa holatda bo'ladi? Ruhlanadimi? Ha. Voy deydi, qara, men shuni qila oldim deydi. Buni qilish uchun qancha mehnat kerak? Kurslarga borib, shunaqa eshitib, shuni qila oladimi? Yo'q. Ustoz kerak. O'rgatadi, ko'rsatadi, qanaqa texnologiyani ishlatishni, qachon pishirishni, qachon yana anaqalarni aralashtirishni hammasini o'rgatadi. To'g'rimi? Biznesda ham xuddi shunday. Biznesda ham qanday boshqarish kerak, qanday sotish kerak, qanday odamlarni ruhlantirish kerak, qanday moliyani hisoblash kerak, qachon kredit olsa bo'ladi, qachon olib bo'lmaydi. Mana shu hamma savollarga javobni olasiz. Men trening olib borganda natijani ko'rmas edim. Bilardimki, odamlar qanaqadir o'rganyapti, chapak cholyapti, xursand bo'lib ketishyapti. Lekin bular qo'llab ko'rdimi, o'xshadimi, o'xshamadimi, qanaqa pog'onaga chiqdi, nimaga o'xshamadi va shu savollarga javob yo'q edi-da. Shunday qilib, men ruhlanmasdim, men mazza qilmasdim. Men masalan shu odamga individual ishlab o'rgatganimdan keyin, bu odam shuni qilgandan keyin men ko'rardimki, rivojlanyapti, daromadlar oshyapti, sotuvlar oshyapti, komandasi ko'payyapti. Men o'shandan ruhlanaman. Men o'shandan xursand bo'laman. Mana masalan meni o'quvchim, bir nechta o'quvchilarimning hammasiga gapirishga haqqim yo'q, ular ham ko'plar xohlamaydi. Bittasi menga ruxsat bergan, millioner 3 yilda millioner bo'lgan odam. 1 yil davomida biz bilan ishladi. 1 yil davomida komandasi bilan, o'zi bilan aqlli, tadbirkor, lekin baribir ustoz kerak edi. Chetdan qarab, kamchiliklarni ko'rsatib, komandasi bilan ishlab, odamlarni komandaga jalb qilib, ular bilan ishlaganda, bular hamma kamchiliklarni to'g'rilab, aytganimni qilib borgandan keyin 3 yilda odam millioner bo'ldi. Treninglar ommaviy, odam ko'p bo'ladi. Biznes individual,
Har bitta tadbirkorning o'ziga yarasha muammosi bor. Bu muammosini o'rganib borish kerak. Muammosini yechimini topish kerak. Mana masalan, olinglar Honda, bilasizlar? Honda bu katta kompaniyaning egasi. Hozirda faqat mashina ishlab chiqaradi. Bular ko'p sohalarda bizneslari bor. Nimadan boshlagan bu odam? O'zi mehnat qilib, biznesning ichida qovurilib, qo'llari moy bo'lib, shu o'zi hamma narsani qilib borgan odam. Va sekin o'sib borgan. Endi Yaponiyada mana shunaqa voqea bo'lganda, odamlar yig'ilgan, zal to'la, tadbirkorlar kutishyapti. Honda kelar ekan, Honda bizga trening o'tkazar ekan deb, bizni o'rgatar ekan deb, odamlar hamma burchaklardan, hamma viloyatlardan kelib o'tirishgan ekan. Bir payt qarasaki, vaqt ketyapti, yo'q, hech kim. Bitta odam yugurib kiryapti-da, xalatda, qo'llari moy, scenaga chiqib, ularga qarab ko'p gapirmabdi. Ahmoqlar, nimaga o'tiribsanlar? Sizlar mendan bir narsa kutyapsanlarmi? Sizlarni bir narsaga o'rgatadi deb o'ylayapsanlarmi? O'rganish faqat joyinglarda bo'ladi. Boringlar joyinglarga, ishlanglar deb 2-3 uyat so'zlar bilan chiqib ketdi. Mana sizga oddiy misol. Shuning uchun siz o'zingizni biznesingizda bo'lishingiz kerak. Tizim qurishingiz kerak va sizga ustoz shu yerda ko'rsatib, kamchiliklaringizni ko'rsatib, xatolaringizni ko'rsatib, o'rgatib boradi. Ayrimlar eshitadi, lekin anglamaydi. O'tirishadi, yozadi, kimdir qo'lini ko'tarib so'rashga uyaladi. Nimaga? Chunki men tushunmadim, bular hammasi tushundi. Men aqlsiz deb o'ylashi mumkin deydi. Uyalganda so'ramaydi. Men nechta konsalting olib borganda so'rayman, qayerda o'qigansan? Men palachada o'qiganman, pistonchida o'qiganman deydi. Nimaga qilmagansan desam, bilmadim deydi. Nazariya bor, lekin amaliyotda yo'q. Uyalgan, eshitgan, tushungan, lekin amal qilamagan. Maslahatdan ko'ra tahlil muhimroq. Men odamlar bilan turib savol-javob qilaman, gaplashaman, muammosini o'rganaman. Maslahat bermayman. Maslahat o'z yo'li bilan tahlil qilamiz. Biznesini ko'rib chiqamiz. Diagnostika qilgandan keyin bu odamning hamma qilgan ishlarini ko'rib, analiz qilib, harakat qilamanki, bu odam o'zi o'sha yechimlarni topsin. Mana shu ichida kuch bor, devdek kuch bor. Bilimlari bor bu odamning. Bunga faqat yordam berish kerak, to'g'ri yo'l ko'rsatish kerak. Men sizni o'zgartirmayman, men faqat yo'l ko'rsataman. Men ruhlantirmayman. Men ko'rsataman qanday qilishligini. Masalan, mana olaylik, men trening topganman. Qanday topganman? Mening ministr o'ynagan paytda tennis bilan aytgan, "Ravshan, nimaga o'ynamayapsan?" Men yaxshi ko'rmayman desam, "Mana senga trener $10 to'laysan 1 soatga, mana sen to'lamasa ishdan bo'shataman." Shunday qilib trener bilan 1 yil davomida tennis o'ynashni o'rganganman. Hozir sizga raketka bersa, siz bemalol yugurib to'pni urishingiz mumkin. Mana hozir tennisli kortlarda ko'rgan bo'lsanglar, o'zlari bilganda qilishadi, to'g'rimi? Lekin buni to'g'ri o'rganish kerak, to'g'ri o'ynash kerak. Men o'yladimki, bo'ldi, o'rganaman deb chiqdim maydonga. Boshlasam, noto'g'ri deydi. Nimaga noto'g'ri? Qo'lingiz noto'g'ri turibdi. Qanday ushlash kerak? Mana bunday ushlash kerak. Yaxshi. Urishni boshlagan deb noto'g'ri deydi. Nimaga desam, oyog'ingiz noto'g'ri turibdi. Shunday qilib qarang, har bitta trenirovkada oyoqni to'g'rilash kerak, to'g'ri ushlash kerak, to'g'ri yugurish kerak, to'g'ri razvorotlar qilish kerak, to'g'ri urish kerak, hamma narsani to'g'ri qilish kerak. Buni ustoz ko'rsatmasa siz qilmaysiz. Biznesda xuddi shunday. Biznesda ham siz qilasiz, lekin chetdan qaragandan keyin individual siz bilan ishlagan ustoz o'sha narsalarni ko'radi. Massivida o'sha ommaviy o'tirganingizni buni ko'ramaysiz siz. Mana shu ishni ishlaganda ko'rinadi. Men nechta odamlar bilan mana ishlayman, boraman. Kerak bo'lsa ofisiga boraman, kerak bo'lsa shahariga boraman. Odamlar bilan suhbatlashaman. Gaplashgandan keyin kamchiliklarni ko'raman. Va kimgadir aytaman, "Sen to'g'ri qilyapsan, mana buni o'rganishing kerak. Sen mana bu darsni o'rganishing kerak. Sen mana bunday qilishing kerak." Nafaqat rahbar bilan, buni ishchilar bilan ham ish olib boraman. Ishonch bu trening emas, suhbatda tug'iladi.
suhbatlashib, savol javob qilib, fikr almashgandan keyin g'oyalar tug'iladi. Odamlar, men buni bilmagan ekanman deb, men bunday qilishim kerak ekan deb shunday harakatni qiladi. Hamma narsani o'rganish kerak emas. Asosiy o'zingizni tushunish kerak. Men uchun yana bitta sabab bor, trening o'tkazmayman. Chunki bu aldash bo'lyapti, yolg'on bo'lyapti. Nimaga yolg'on? Chunki odamlar ko'pchilik natija olmagandan keyin, umumiy qanaqadir bilim olib ketgandan keyin bu narsani siz odamlardan faqat pul uchun qilganingiz menga uyat hisoblanadi. Nimaga? Chunki men o'tgan safar ham tushuntirgandim, bor o'qituvchi, mana masalan 40 ta 50 ta odamlar ishlaydi maktabda, dars beradi, o'rgatadi. Xohlasangiz o'zingiz o'qiysiz, tushunasiz. Undan keyin uyga borasiz, darslarni bajarasiz. Bor maslahatchi, bu odam o'qitadi, maslahat beradi. Bor yerda trener bor, natijaga javob beradi. Natijaga javob bermagan odam faqat pul olgandan keyin bu odam natijaga erishdimi, erishmadi, bunga baribir. Keldi ommaviy 50 ta, 100 ta, 200 ta odam pul to'lashdi, o'qidi. Sen o'zing o'qimading-ku. Men senga o'rgatib bilim berib, sen o'zing qilmading-ku deydi. To'g'rimi? Siz pulni to'ladingiz, 10 million, 5 million, 5 millionmi? Pulni oldingiz, cho'ntakka urdingiz. Nimaga? Chunki pul uchun bo'layapti bu narsa. Men natija uchun o'zgarish bo'lmaydigan bo'lsa bu odamda men his qilaman. Kerak bo'lsa pulini ham qaytarib beraman. Lekin faqat boshida men kelishaman. Sen qilasanmi shu narsani? Agar yo'q, qilmayman desa kerak emas, bor ketdik. Men pul uchun o'qitmayman. Faqat natija olish uchun, natija bo'lishi uchun. Shuning uchun talab qilaman. Bu odam tayyorman, aka, hamma aytganingizni qilaman deydi, ko'plari bajaradi, bajargan natijaga erishadi. Bajarmaganlar endi nima qilasiz? Qochadi bir oy o'qigandan keyin, xayr deydi, bo'ldi, menga shuni o'zi yetarli deydi. Mana shunaqa gaplar. Shuning uchun keling, agar siz mana shu treninglarda, har qanaqalardan charchagan bo'lsangiz, o'zingizga savol bering. Haqiqatan mana shu narsa natija oldimi? Olgan bo'lsangiz zo'r. Agar olmagan bo'lsang, charchagan bo'lsangiz, sizga haqiqiy natija kerak bo'lsa, marhamat keling, suhbatlashamiz, gaplashamiz. 1 soat davomida men sizga yordam beraman, bepul maslahat beraman. Undan keyin o'zingiz qaror qabul qilasiz. Silkani bosing, yozing, biz siz bilan bog'lanamiz.